Elektrolitik dissotsiyalanish 19-chi test. Ikki xil tuz barcha ionlari turlicha mol miqdorda sulfat kislota eritmasida eritilganda cho'kma va gaz ajraldi. Oxirgi eritmada faqat vodorod va sulfat ionlari mavjud bo'lsa, dastlabki aralashmadagi tuzlarni aniqlang. Ya'ni oxirgi eritmada faqat sulfat kislota qolgan, tuzlardan boshqa hech narsa qolmagan degan. Tuzlarning ionlari ham turlicha ekan. Birinchi javobga qaraymiz. Bari sulfat va demak, mis karbonat debdi. Demak, bari sulfat sulfat kislota bilan reaksiyaga kirishmaydi, chunki eritmaga sulfat kislota qo'shilyapti, bari sulfat tarkibida sulfat ioni bor. Endi bari sulfit va strontsiy karbonat. Bari sulfit va strontsiy karbonatga qaraydigan bo'lsak, bari sulfit bilan sulfat kislota reaksiyaga kirishsa, bari sulfat cho'kmaga tushadi. Bari sulfat cho'kmaga tushadi va eritmada, demak, bari ioni yo'qoladi va sulfit ionini yo'qotish uchun SO2 holda gaz moddaga ajraladi. Ya'ni H2SO3 sulfit kislota beqaror modda, tez parchalanib ketadi, SO2 va suvga parchalanadi. Demak, eritmada hech qanaqa ioni qolmaydi. Bari ioni ham, sulfit ioni ham qolmaydi. Ikkinchisiga qaraymiz, strontsiy. Strontsiy, demak, karbonat. Xuddi shunday bu ham, strontsiy sulfat cho'kma. Strontsiy sulfat cho'kma va karbonat angidrid gaz. Hech narsa qolmaydi. Demak, B varianti to'g'ri kelyapti hozircha. Strontsiy sulfat cho'kma, bari sulfat cho'kma, SO2 gaz va karbonat angidrid gaz. Endi C variantga qaraydigan bo'lsak, magniy sulfat suvda eriydigan modda va yana bitta to'g'ri kelmaydigan joyi sulfit va sulfit bir xil ion bo'lyapti. Barcha ionlari turlicha deb aytayapti. Bir xil ion bo'lishi mumkin emas. Demak, bari sulfit va mis sulfat. Mis sulfat, demak, suvda eriydigan va sulfat kislota qo'shilgandan keyin reaksiyaga kirishmaydi va mis sulfatligicha turaveradi. Bu degani eritmada mis ioni bo'ladi va sulfat ionidan tashqari degan. To'g'ri kelmadi D variantim uchun. A variantim to'g'ri kelmadi, faqat B variant to'g'ri bo'ldi. Demak, to'g'ri javob B bo'ladi.